Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Ushbu ma'ruzamizning demak mavzusi oraliq qurilma bosh to'sinning hisobi deb ataladi. Ushbu ma'ruz uchun demak tuzilgan reja bir bandni o'z ichiga oladi. Ya'ni oraliq qurilmalar to'sinlaridagi va ballast karitasi plitalaridagi zo'riqishlarni aniqlash deb atadik. Endi aytib o'tish kerakki, demak, bundan oldingi ma'ruzamizda biz temir beton elementlarining hisobini, kesimlarining hisobini, demak, umumiy qoidalarini ko'rib chiqdik. Ya'ni armaturasi oldindan zo'riqtirilgan va armaturasi oldindan zo'riqtirilmagan temir beton elementlarining kesimlarini hisoblashda umumiy qoidalarini, umumiy ketma-ketligini ko'rib chiqdik. Bu yerda esa, demak, oraliq ko'prik oraliq qurilmasining bosh to'sinining hisobini ko'rib chiqamiz. Bu oraliq qurilma bosh to'sinining hisobi, demak, ikki qismdan iborat. Ikki qismi qaysi? Demak, oraliq qurilma bosh to'sinining, demak, qovurg'asining hisobi va qovurg'asi ustiga joylashgan plitasining hisobi. Ushbu plita nima deb ataladi? Bu ballast karitasining plitasi deb ataladi. Chunki ushbu plitaning tepasiga, ya'ni yuqorisiga, ustiga ballast o'rnatiladi. Ballast nimadan iborat? Demak, shebendan, chaqmoq toshlardan iborat bo'ladi. Va chaqmoq toshlar va bosh to'sin plitasining o'rtasida, ya'ni bosh to'sin plitasining o'rtasida 3 qavatli yuqoridagi ma'ruzalarimizda ko'rib chiqqanimizdek, demak, tekislovchi qatlam, gidroizolyatsiya va himoya qatlami joylashtiriladi. Demak, oraliq qurilmalarning bosh to'sinlari qanday hisoblanadi? Temir beton ko'priklar elementlari umuman aytganda 1-chi va 2-chi guruh chegaraviy holatlar bo'yicha hisoblanadi. Bu yerda chegaraviy holat o'zi nima degan savol tug'iladi. Ya'ni chegaraviy holat deganda, demak, elementning elementda, ya'ni element kesimining betonda va armaturalarida hosil bo'lgan kuchlanishlarning chegaraviy qiymatlariga erishishi tushuniladi. Ya'ni betondagi kuchlanishlarning sıkılışke yoki çözülüşke bo'lgan karşılığı qiymatdan oshib ketish kerak emas va armaturadagi kuchlanishlar esa uning çözülüşke yoki sıkılışke bo'lgan hisobiy qarshiligidan oshib ketish kerak emas. Ya'ni chegara hisoblanadi va undan chegaradan o'tib ketadigan bo'lsa, u qiymatlardan, demak, oshib ketadigan bo'lsa, demak, ushbu temir beton elementlarining buzilishi, ya'ni razrushenyasi kuzatiladi. Birinchi guruh chegaraviy holatning oldini olish uchun to'sinli oraliq qurilmalarning elementlari mustahkamlik va chidamlilikka hisoblanishi kerak. Ya'ni zo'riqishlar, kesimdagi zo'riqishlar aniqlanib bo'lingandan keyin ularga temir beton element bo'lganligi uchun, demak, kerak bo'lgan armatura soni miqdori aniqlanadi. Demak, ushbu eguvchi momentni qiymatini yoki kesuvchi kuch qiymatini o'ziga qabul qila oladigan, demak, armatura miqdori aniqlanadi. Ular joylashtiriladi konstruktiv talablarini hisobga olgan holda va ular mustahkamlik va chidamlilikka hisoblanishi kerak bo'ladi. Mustahkamlikka hisoblarda doimiy yuklar ishonchlilik koeffitsentlari, demak, gamma f bilan qabul qilinadi. Ishonchlilik koeffitsentlari deganda nimani tushunamiz? Demak, ishonchlilik koeffitsentlari nimani hisobga oladi degan savol tug'iladi. Nima uchun kirgiziladi degan, ya'ni ishonchlilik koeffitsentlari, demak, doim 1 ga teng yoki 1 dan katta bo'ladi. Ular, demak, hisobga olinayotgan yuklarning miqdorini oshib ketish, demak, oshib ketish
ketishi mumkinligini hisobga oladi va ular demak yuklarning miqdori ko'paytirilgandan keyin demak ular shu yo'l bilan ular qabul qilinadi. Harakatlanuvchi vertikal yuk esa dinamik koeffitsient 1 plus mu bilan kirgiziladi. 1 plus mu ya'ni dinamik koeffitsient nimani hisobga oladi? Demak, ko'prik oraliq qurilmasi ustidan harakatlanuvchi yuk harakatlanganda demak ko'prikning tebranishlarini hisobga oladi. Tebranishlari hisobiga demak kesimda hosil bo'layotgan kuchlanishlar, zo'r kuchlar demak oshib ketishini hisobga oladi. Demak chidamlilik hisoblarida esa ishonchlilik koeffitsientlari yuklar bo'yicha ishonch koeffitsientlari birga teng qabul qilinadi. Dinamik koeffitsient esa to'la bo'lmagan dinamik qo'shimcha 1 plus 20 taqsim 3 bilan kirgiziladi. Bu yerda harakatlanuvchi vertikal yukka qo'shimcha ravishda transportyorlar ta'sirini yo'qotuvchi, demak, epsilon 1 dan kichik bo'lgan koeffitsient kiritiladi. Ikkinchi guruh chegaraviy holatning oldini olish uchun temirbeton elementlar darzlarining paydo bo'lishiga, ularning ochilishiga va yopilishiga, ya'ni siqilishiga, urinma kuchlanishlarining cheklanishiga, shuningdek oraliq qurilmalarning deformatsiyalariga ya'ni egilishlariga hisoblanadi. Ko'rsatib o'tilgan hisoblar me'yoriy yuklarga, ya'ni ishonchli koeffitsientlarsiz va dinamik koeffitsientlarsiz amalga oshiriladi. Darzaning ochilishi hisoblarida esa va egilishlarni aniqlashda vaqtinchalik yukka epsilon koeffitsient ham kirgiziladi. Ya'ni oraliq qurilma bosh to'sinning hisoblari qanday amalga oshiriladi degan narsaga, demak, birinchi navbatda hisobiy yuqoridagi ma'ruzamizda aytib o'tganimizdek, demak, birinchi navbatda elementning bosh to'sinning demak hisobiy sxemasi tanlab olinadi. Ya'ni bir tomoni qo'zg'almas tayanch qismiga tayangan va ikkinchi tomoni qo'zg'aluvchan tayanch qismiga tayangan, demak, to'sin oddiy, ya'ni bir oraliqli sxemasi, bir oraliqli to'sinning sxemasi sifatida qabul qilinadi va undan keyin esa, demak, bu doimiy vaqtinchalik bu to'quv, demak, doimiy yuklar va esa, demak, bu vaqtinchalik yuklar qiymatlari aniqlanadi va ular bilan, demak, yuklanadi. Demak, bu yuklarni aniqlashda qanday talablar, qanday amalga oshiriladi? Ya'ni bu doimiy yuklarni aniqlashda, demak, doimiy yuk nima degan savol tug'iladi. Doimiy yuk nima deganini sizlar yaxshi bilasizlar. Demak, to'sinning o'z og'irligidan, to'sinning o'zining og'irligidan va uning to'sinning yuqorisida joylashgan boshqa konstruktiv elementlardan tushayotgan yuk aniqlanadi. Ular hammasi, demak, ularning hajmi aniqlanadi. Bir pogonli metrga tushayotgan yukning miqdori aniqlanadi. Hajmi va hajmiy og'irligi ko'paytiriladi. Hajmiy og'irlikka hajm ko'paytirilgandan keyin, demak, bir pogonli metrga tushayotgan tonna taqsim metr kattaligidagi yoki kiloton taqsim metr kattaligidagi, demak, tekis taqsimlangan yoki tekis taralgan deysizlar, o'sha bo'yicha, demak, ular qo'yib chiqiladi. Va vaqtinchalik yuklar esa, demak, vaqtinchalik yuklar ular ham, demak, tekis taralgan yuk sifatida, demak, bu hisobiy sxemaga qo'yiladi. Aslida vaqtinchalik yuklar o'zi nima degan savol tug'iladi. Vaqtinchalik yuk o'zi nima? Demak, poyezd yoki avtomobil yoki ular albatta ularning o'qlari bor, g'ildiraklari bor. Masalan, bitta vagon qo'yilgan bo'lsa, bitta vagon, demak, oraliq qurilmaga joylashadigan bo'lsa, uning, demak, to'rtta o'qi bor va har xil joydan joyga qabul qiladi. Lekin hisob kitoblarni amalga oshirishning, demak, soddalashtirish maqsadida ushbu to'plangan kuchlar ekvivalent yuklar bilan almashtiriladi. Ekvivalent yuk, demak, normalarda, ya'ni bizning amalda bo'lgan normalarda keltirilgan, ularni ekvivalent yukning qiymati nimaga bog'liq bo'ladi? Ekvivalent yukning qiymati
demek oralık kurulmanın uzunluğuna bağlı boladı ve yükünün terkibine bağlı boladı. Yükünün terkibine ve bu yük koyulgandan keyin demek kaysi kesim hisoblaganiga ham bağlı boladı. Yani bu nima uchun yükünün oralık kurulmanın uzunluğuna bağlı boladı degan narsa savolga demek cevap berishimiz gerek. Oralık kurulma kanca uzun bo'lsa demek bu yerga ushbu oralık kurulmanın üstüge demek ko'proq sondagi harakatchan yükler yani vagonlar bo'lishi mumkin yoki avtomobillar bo'lishi mumkin demek joylashtirilishi mumkin bo'ladi. Demek yükler joylashtirilgandan keyin bu yerda demek bu yüklerden hosil bo'layotgan zo'riqishlar aniqlanadi. Bir de yani etib o'tish kerak ki bu hisobiy to'shinning hisobiy sxemasi L mesela qaysi uzunlik hisoblanadi? Bu uzunlik tayanch qismlarining o'qlari orasidagi masofa. Ya'ni temir beton temir yo'l ko'priklari uchun qo'llaniladigan temir beton to'shinlarining hisobiy oralig'i, demak to'shinning to'la uzunligidan bu yoqdan 35 santimetr, bu yoqdan 35 santimetr olib tashlanadi, ya'ni umumiy uzunligidan 70 santimetr olib tashlanadi. Demak, tipo loyihalarda shunday narsalar, demak, ko'zda tutilgan va ularni hisoblarda, demak, ular qo'llaniladi. Undan keyin yüklar bilan yüklangandan keyin demak ushbu to'shinning xarakterli kesimleri aniqlanadi. Egilayotgan, egilishga ishlaydigan demak to'shinning xarakterli kesimi qayeri qatta turibdi degan narsaga qatta hisoblanadi degan narsaga albatta aytamizki eguvchi moment uchun demak to'shinning o'rta, ya'ni oraliqning o'rtasidagi kesim demak eguvchi moment uchun xarakterli hisoblanadi va u yerda eguvchi momentning eng katta qiymatlari paydo bo'ladi. Va tayanchlar, tayanch qismlariga borganda eguvchi momentning qiymatlari demak nolga teng bo'ladi. Va demak bir hisobiy kesim deymiz, ikkinchi hisobiy kesim esa demak kesuvchi kuchlar hosil bo'ladigan kesim hisoblanadi va u qiya kesim hisoblanadi. Demak kesuvchi kuchlarning eng katta qiymati qayerda hosil bo'ladi degan savolga aytamizki, demak ular tayanch reaksiyalari hosil bo'lgan yerda, ya'ni tayanchlarda hosil bo'ladi va bu yerda qiya kesimlar, ya'ni tayanchdan tayanch qismidan demak o'ng tomonga qiya bo'lib ketgan kesim bo'yicha demak tarzlar hosil bo'lishi va yoriqlar paydo bo'lishi va buzilishi mumkin. O'rtadagi demak eguvchi momentdan qanday bo'ladi buzilish, ya'ni bu yerda darslar hosil bo'ladi va yoriqlar hosil bo'lib, demak balki to'shin ikkiga ajralib ketishi mumkin. Demak yuklar yuklangandan keyin xarakterli kesimlar aniqlangandan keyin esa demak ushbu kesimlardagi hisobiy zo'riqishlarni hisobiy va normativ zo'riqishlarni aniqlaymiz. Chunki hisobiy zo'riqishlar demak mustahkamlik hisoblarda inobatga olinadi, kerak bo'ladi. Normativ zo'riqishlar esa demak chidamlilikka bo'yicha hisobga amalga oshirilgan hisoblarda demak kerak bo'ladi. Demak bu yerda zo'riqishlarni aniqlash uchun qaysi yo'ldan boramiz? Demak qurilish mexanikasi kursida o'tgan yilda bo'yicha demak ta'sir chiziqlarini qurish va ularni yuklash yo'li bilan amalga oshiramiz. Ya'ni bu yerda demak oraliqning o'rtasi, o'rta kesimi uchun demak ta'sir chizig'i chizilgan. Ya'ni tayanchlarda 0 va o'rtadagi demak ordinata oraliqning 1/4 qismiga teng bo'ladi. Ordinata. Bu yerda hammasi metrlarda o'lchanadi va ularning keyin bu ushbu ta'sir chizig'ining
demek yüzəsi anıqlanadı. Üçbə təsir çizığı demek nə üçün anıqlangan? Eguçi momentini anıqlaş üçün anıqlangan. Eguçi momentin təsir çizığı hesablanır. Yani bu da demek lambda, yani oralıkın üzerindeki elge teng ve alfa, yani onun çok kısa cöyleşken yer, demek yarımı ortası ve onun yüzesi L kvadra tasar 8 boyunca anıqlanır. Yani 2'de 3 bıçakın yüzesi. Ve karakterli kesim diğende yana bir moment boyunca demek onun oralık uzunluğu boyunca onun 0,25 yani 4'dan 1 kısmıdaki kesim ham inobatga olinadi. Egiluvchi moment boyunca çünkü bu yerde baş sozuvchi ve baş sıkuvchi kuşlanışlar kıymeti ancakine katta bo'lishi mumkin ve ular ham demek ushbu zo'r kuşlar boyunca mustahkamlikka ve chidamlilikka tekshirib ko'rilishi kerak bo'ladi. Bu yerde ham demek ushbu 0,25 yani 4'dan 1 uzunlukning 4'dan 1 kısmı kesimi uchun demek eguvchi momentning ta'sir chizig'ini chizamiz. Uning koordinatasi 3·16 L'ga teng bo'ladi ve uning yuzasini aniqlaymiz. Demek bu yerde ham shu ko'rsatilgan, yani lambda demek L'ga teng, yani uzunlik bo'yicha hammasi. Lambda deganda demek bu hisobiy uzunlik hisoblanadi. Alfa ise çokusunu baştan, yani tasar çizgilerin çokusu bir şeyini deyimiz. 0,25 getirin ve onun yüzesi 3·32 L kvadratına anıqlanır. Ondan keyin ise demek zor kuşlarının başka türü, demek bu tepedeki hazır etib otganımız hamması eguvchi momentler boyunca bo'lgan bo'lsa, demek kesuvchi kuş yapıp otdik. Kesuvchi kuşunun kıymetini anıqlaş üçün demek unga ham demek ta'sir chizig'ini chizamiz. Ta'sir chizig'i chizilganda demek tayanchdagi uning koordinatasi 1 ga teng bo'ladi va boshqa ro'parada boshqa tayanchdagi demek uning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Bu yerda ham ko'rsatilgan lambda alfa 0, ya'ni uning cho'qqisi 0 da joylashgan, ya'ni tayanchda joylashgan va uning yuzasi aniqlanadi. Ushbu ta'sir chiziqlari chizib bo'lingandan so'ng demek zo'riqishlarni aniqlaymiz. Zo'riqishlarni aniqlaganda demek qurilış mexanikasi kursidan sizlarga ma'lum bo'lganda, demek agar to'plangan kuch bo'lsa, to'plangan kuchning qiymati uning ostidagi ordinatiga ko'paytiriladi. Agar taralgan, tekis taralgan kuch yuk bo'lsa, yükünün kıymeti onun ostidagi ta'sir chizig'ining demek yüzesiga ko'paytiriladi ve xuddi şu yol bilen demek ularning zo'riqishlarining kıymeti, yani eguvchi momentning ve kesuvchi kuchning hisobiy ve normativ kıymetleri aniqlab olinadi. Anıqlab olingandan keyin demek u yerdagi eguvchi moment, yani oraliqning uzunligi qiymati demek ushbu formula bilan aniqlanishi mumkin. Yani bu yuqorida aytib o'tganimdek, demek bu yerda doimiy yük ve onun ishonchli kapitali ko'paytirilgan ve ikinci doimiy yük, demek onun ishonchli kapitali ko'paytirilgan ve bu yerde demek ekvivalent yük, demek bu doimiy yüklerden hosil bo'lgan, bu ise vaqtinchalik yüklerden hosil bo'lgan yük kattalik, yani bu ekvivalent V bilan belgilanadi ve onun demek oraliqning o'rtasi uchun qabul qilinadigan qiymati ve onun dinamik kapitaliga ko'paytirilgan. Bu yerda ishonchli koeffitsentlarga yuk bo'yicha ishonchli koeffitsentlari ko'paytirilgan ko'rinib turibdi va ular hammasi nimani aniqlanadi? Demak, ta'sir chizig'ining yuzasiga ko'paytiriladi. Bu birinchisi, demak, oraliqning o'rtasidagi eguvchi momentning hisobiy eguvchi moment aniqlanadi. Bu ushbu hisobiy eguvchi moment mustahkamlikka bo'lgan hisoblarda
inobatga olinadi. EM shtrix esa demak bu chidamlilikka bo'lgan hisoblarda amalga oshiriladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek ishonch yuk bo'yicha ishonchli koeffitsentlari doimiy yuklar qiymatlariga ko'paytirilmagan. Yuqorida ham aytib o'tdik, ularni demak ular hisobga olinmaydi. Bu yerda esa ekvivalent yuk esa vaqtinchalik yukning ekvivalent yuk demak bu ushbu dinamik koeffitsient qiymatni ko'paytiradi va epsilon transportyorlar demak ta'sirini istisno qiluvchi demak bunaqa va beta. Buni hammasi demak bu ta'sir chizig'ining yuzasiga ko'paytiriladi va shu yo'l bilan demak eguvchi momentlarning hisobiy va normativ qiymatlari aniqlanadi. Bundan keyin demak hisobiy sxema, to'g'risini hisobiy sxemasi va bu yerda demak ularning eguvchi moment bo'yicha eguvchi moment epyuralari va kesuvchi kuch epyuralari ko'rsatilgan. Momentlar va ko'ndalang kuchlar boshqa qiymatlari shu kabi hisoblanadi. Masalan, uning yarmida, uning choragida kesuvchi kuchning demak tayanchdagi va kesuvchi kuchning demak oraliqning o'rtasidagi qiymatlari ham shu yo'l bilan aniqlanadi. Demak, bu yuqorida ko'rib o'tganimizdek, bu ushbu hozirgi ko'rib o'tgan hisobiy holatlar, demak, qirqilgan to'simli qirqilgan oraliq qurilmalar uchun edi. Endi to'simli qirqilmagan oraliq qurilmalarni hisoblashda qanday yo'l tutamiz? Bunda to'simlarning o'z og'irligidan hosil bo'ladigan ichki zo'riqishlarni sistema montajining ketma-ketligini hisobga olib aniqlash lozim bo'ladi. Ya'ni qirqilmagan oraliq qurilmalar montaj qilinganda, ya'ni ularni qurganda montajning ketma-ketligini hisobga olib aniqlash lozim. Ya'ni birinchi qaysi oraliqning, demak, oraliq qurilmaning qaysi qismi montaj qilinadi, ikkinchi boshqasi montaj qilinadi, shularni hammasini hisobga olish kerak bo'ladi. Bunda oraliq qurilmaga shu doimiy yukni uzatilishiga to'g'ri keladigan hisobiy sxemalar ko'rilishi kerak bo'ladi. Vaqtinchalik vertikal yuk va doimiy yukning ikkinchi qismidan, demak, ya'ni doimiy yukning ikkinchi qismi deganda bizga ko'prik polotnosi og'irligidan, ya'ni ko'prik polotnosiga nimalar kiradi dedik. Demak, rels, mahkam gadagichlar, shpalalar, ya'ni ballast og'irligi kiradi. Ana o'shalarning og'irligini hosil bo'lgan zo'riqishlarni ta'sir chiziqlari bo'yicha aniqlash kerak bo'ladi. Qirqilmagan to'simda ikki xarakterli ta'sir chizig'ini vaqtinchalik yuk bilan yuklash kerak bo'ladi. Bir necha uchastkalarni tashkil topgan ta'sir chiziqlari bo'yicha to'sim zo'riqishlarni aniqlash ta'sir chizig'ining barcha alohida olingan yoki ba'zi qismlarini yuklash natijalarini yig'indisi sifatida amalga oshiriladi. Ya'ni buni ko'rsatsak, ya'ni bu qirqilmagan oraliq qurilmali, demak, ko'prik, ya'ni uch oraliqdan iborat bo'lgan ko'prik. Yuqori ma'ruzalarimizda aytib o'tganimizdek, qirqilmagan oraliq qurilmalarning, demak, bosh to'simi yaxlit, ya'ni tayanchlar ustida ular qirqilmagan holatda o'tib ketadi. U yerda deformatsion choklar bo'lmaydi. Shuning uchun, demak, bu oraliqning, demak, bosh to'simining ishlashi, demak, boshqa oraliqlardagi bosh to'simining ishlashiga ham ta'sir qiladi va doimiy va vaqtinchalik yuklar ta'sirida ularda 2-3 oralik nima hosil bo'ladi? Eguvchi moment hosil bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday, demak, uni hisobiy sxemasini tuzib oldik. Ya'ni bir joyda qo'zg'almas tayanch qismi bor va boshqa tayanch qismlar ham barchasi, demak, qo'zg'aluvchan hisoblanadi va bu yerda, demak, 1 2 3 marta, demak, statik noaniq tizim bo'ladi bu. Ularni ham doimiy va vaqtinchalik yuklarning, demak, qiymatlarini yuqorida aytib o'tilgandek aniqlab oldik va ularni yuklash sxemasi ularni montaj qilish qilmagan oraliq qurilmalarni montaj qilish texnologiyasiga, ya'ni ketma-ketligiga bog'liq bo'ladi.
Lekin bu yerda ham demak ushbu aniqlab olingan vaqtinchalik va doimiy yuklarning qiymatini ushbu qirqilmagan to'sin uchun qurilgan ta'sir chiziqlarining yuzalariga ko'paytiriladi. Masalan, bu yerda bu musbat ishorali eguvchi momentning ta'sir chizig'i ikkita musbat bu manfiy. Demak, ularning qiymati bularni ko'paytirib va bu qismi ko'paytirilgandan so'ng ular olib tashlanadi, ya'ni bir-biridan ayriladi. Va u kundan keyin natijada hisob-kitoblar natijasida ularning qamrovchi epyurasi tuziladi. Va ularning qamrovchi epyurasini tuzilgandan so'ng demak ularning zo'riqishlarining hisobiy va normativ qiymatlari shu yo'l bilan aniqlanadi. Ya'ni eguvchi bu yerda faqat eguvchi momentlarning qamrovchi epyurasi ko'rsatilgan. Bundan tashqari, demak, biza kesuvchi kuchlarning ham qamrovchi epyurasini tuzishimiz kerak va ularni qiymatini aniqlashimiz kerak va ular yuqoridagi ma'ruzalarda aytib o'tilgan ketma-ketlik bo'yicha ularning kesimlarining hisobi amalga oshiriladi. Bu qirqilmagan tizimli oraliq qurilmalarda, demak, xarakterli kesimlar qaysi bo'ladi? Har bir oraliqning o'rtasidagi kesim va bu, demak, ta'sir chizig'i bo'lsa, bu, demak, qamrovchi epyura. Bu yerda, demak, uning o'rtasidagi kesim, bu yerda esa, demak, tayanch ustidagi kesim, o'rtasidagi kesim, tayanch ustidagi kesim va o'rtasidagi kesim. Demak, bularning armaturalarini miqdorini ushbu momentlarning, demak, qiymatiga qarab yuqorida keltirilgan ko'rib o'tganimizdek, demak, formulalar bo'yicha aniqlab olinadi va bu yerda ularning armaturalarning joylashishi, ya'ni musbat ishorali yerlarda ular, demak, to'sinning ostidan, manfiy ishorali momentlar bo'lgan yerda esa, demak, ularning uchastkalarda esa ularning ustidan to'sinlarning ustki qismiga joylashtiriladi. Va armaturada joylashtirib bo'lgandan so'ng ular ham, demak, birinchi va ikkinchi chegaraviy guruhlar bo'yicha hisoblab chiqiladi. Mustahkamlikka va chidamlilikka va deformatsiyalarga, dazbogdoshlikka yuqorida aytib o'tganimizdek, demak, barcha hisoblar amalga oshiriladi. Endi bu hozir ko'rib chiqqanimiz oraliq qurilmaning bosh to'sinning hisobining, demak, ketma-ketligi va uning qanday amalga oshirilishi edi. Demak, buning bosh to'sinda qovurg'asidan tashqari, demak, uning plitasi ham bor. Bu ballast koritasi plitasi deyiladi. Nima uchunki ballast koritasi deyilishini, demak, yuqorida ham aytib o'tdik. Ular, demak, uning ustiga plitaning ustiga, demak, uch qatlamli ekstra uch qatlam gidroizolyatsiya va himoya qatlami o'rnatilgandan so'ng ustiga, demak, ballast shapmoq toshdan iborat bo'lgan ballast joylashtiriladi va uning ustiga shpala va uning ustiga rels joylashtiriladi. Va ular ballast koritasi deb ataladi. Ballast koritasi plitasi deyiladi, chunki bu tog'oraga o'xshagan bir shibyonkalarni, ya'ni chaqmoq toshning tashqariga chiqib tushib, oraliq ustidan tushib ketmasligini ta'minlaydigan, demak, bortiklari bor bo'lgani uchun, demak, buni plitani hisoblashimiz kerak. Shuning uchun shunaqa deyiladi. Endi bu plitaning hisobi qanday amalga oshiriladi? Relslar to'g'ridan to'g'ri temir-beton plita ustiga o'rnatilganda, ya'ni ballast chaqmoq toshdan iborat ballast bo'lmaganda, vaqtinchalik vertikallikda tushayotgan, demak, 24,5 kiloton taqsim metrga teng qabul qilinadi, demak. Bunda bosim kundalang yo'nalishda prokladka kengligigacha tarqaladi deb hisobga olish mumkin. Demak, bu shpalalar ostiga prokladka qo'yiladi va kundalang yo'nalishda, demak, prokladka kengligigacha ta'sir qiladi, tarqaladi, yoyiladi deb ushbu tekis taralgan yoki tekis taqsimlangan yuklarni o'sha kengligicha, demak,
qoyishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, xuddi shu yukka harakatchan tarkibning relsdan chiqib ketish, chiqib ketib, g'idraklar rels o'qidan himoya qurilmalarigacha bo'lgan masofaga siljishi holatiga ham hisoblash kerak bo'ladi. Ya'ni poyezdlar g'ildiragining, ya'ni relsdan chiqib ketish holatlari ham hisobatga olinadi, inobatga olinadi. Me'yoriy yuklar aniqlangandan so'ng ko'priklarning demak bo'ylama o'qi bo'yicha plitaning 1 metrga to'g'ri keladigan eguvchi momentlar va ko'ndalang kuchlar topiladi. Mustahkamlikka hisoblashda plitaning chap konsoli uchun eguvchi moment quyidagi ifoda orqali aniqlanadi. Ya'ni plitaning chap konsoli deymiz, bu o'ng konsoli, bu chap konsoli, bu demak uning uchun aniqlangan eguvchi momentning qiymati quyidagicha aniqlanar ekan. Demak bu plitaga qaysi yuklar ta'sir qiladi deganda, demak rels og'irligi, shpalaning og'irligi, ballastda bo'lsa ballastning og'irligi, ballastda bo'lmasa demak shpala demak plitani to'g'ridan to'g'ri ustiga yopishgan, demak ballast og'irligi hisobga olinmaydi va 24,5 kiloton taqsim metrga teng bo'lgan yukdan yuklanadi va trotuarlarning og'irligi, panjaralarning og'irligi, trotuar konstruksiyasining og'irligi barchasi demak hisobga olinadi va konsollar va konsolning tagida bu yerda demak eguvchi moment va ko'ndalang kuchning demak qiymatlari aniqlanadi chap konsol uchun ham o'ng konsol uchun ham va ular demak aniqlangandan so'ng plitaga ushbu zo'riqishlarni qabul qiladigan armatura tanlanadi va armaturalar tanlangan joylashtiriladi konstruktiv talablarga rioya qilgan holda va ularning mustahkamlikka va chidamlilikka hisoblari amalga oshiriladi va tekshirib ko'riladi. Demak, shartlar amalga shartlar bajarilsa, demak uning hisoblarimiz to'g'ri chiqqan bo'ladi. Bu ballast karitasining plitasi ning o'ng konsol uchun eguvchi moment ham shu kabi topiladi. Ko'ndalang kuchlar ham momentlardagi xuddi shu koeffitsiyentlarga hisobga olib aniqlanadi. PSM blokli konstruksiyalarda shuningdek bo'ylama chok monetlanganda plitaning o'rta uchastkasi to'sinning qovurg'alariga qistirilgan to'sin kabi hisoblanadi. Ya'ni bu yerda plitaning hisobida uning hisobiy sxemasi, demak bu plita demak uning qovurg'asiga qistirilgan, ya'ni bu yerda zashimlonni deymiz, qistirilgan konsol turgan holatda hisoblanadi. Ya'ni chap konsol uchun ham, o'ng konsol uchun ham. Odatda bu yerda 3 ta kesim tekshirib ko'riladi, ya'ni qovurg'aning plitaga birlashgan kesimi va uning konsolning demak o'rtasidagi kesim ham tekshirib ko'riladi. Hurmatli talabalar, mana bu ma'ruzamizni ham tugatdik. Demak, ushbu ma'ruza bo'yicha nazorat savollari berilgan. Bu ushbu nazorat savollariga barchangiz demak javob berishga harakat qilib ko'rish kerak va o'qish kerak, eshitish kerak va bundan tashqari ushbu ma'ruzaning matni modul platformasida ham joylashtirilgan. U yerda 4 tagacha bo'lgan testlar bor. Va testlarni yechish kerak bo'ladi. Bu bilan siz keyingi ma'ruzaga o'tishga va oraliq nazoratga qatnashishga, oraliq nazoratga demak qatnashishga huquqiga ega bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ma'ruzagacha.